assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim separator nima deganligini bilasizmi separator bu sutdan qaymoqni ajratib oladigan moslama qilib sutni aylantirishadida undan qaymoq chiqadi a psixologiyaga psixoterapiyaga separator jihozini nima bog'liqlik joyi bor bog'liqli <laughs> joyi shundaki bolani separatsiya jarayoni ya'ni ota onadan aytaylik mana bu katta kitob ota ona endi katta kitobda katta kitobda bolalar ajrab alohida bo'lib chiqishadi ajrimdagi bolalar hech qaysi bola ajrimda bo'lmasin bolalar mana shu kitobdan boshqa bitta kitob mustaqil inson bo'lib mana bunday ajrab chiqishadi mana shu jarayonni separatsiya jarayoni deb ataymiz bu separatsiya jarayoni quyidagi etaplardan iborat aytaylik mana bu ota ona endi ota ona farzandli bo'ldi mana ota onani farzandi nimaga tepada chunki bir yoshgacha bola ota onani qo'lida tepada turadi va endi bola sekinasta yurishni boshlaganida kichkinagina bo'lib olib yerga tushadi bu bola yerda ota onani etagini ushlab qo'lchaslari bilan ota onani qo'lini ushlab yura boshlaydi va bir kuni keladiki bola kottaradi bola ko'targan payti endi u yoqqa bu yoqqa yugurib ketgisi keladi ota onadan biroz uzoqlashib boshqa xonaga qo'shnilarnikiga hovliga o'zi mustaqil chiqishni boshlaydi va bu bola o'sha jarayonda qaysidir qo'rqmaslikka o'zini eplashga irodasi paydo bo'ladi salohiyati idrok qilishi paydo bo'ladi endi bola ota onadan quvvat olib kattalashishni boshlaydi bu bola endi o'smir bo'ldi ko'chaga jamiyatga chiqish imkoniyatlari paydo bo'ldi maktabga bordi o'rtoqlar topdi o'z mustaqil fikriga ega bo'ldi o'z istaklarini ota onasiga aytishni boshladi ota ona esa bolani o'ziga tortib yo'q hali bu ishni qila olmaysan hali man ko'zim yetmaydi deb o'ziga mana shunday tortishini giperproteksiya ya'ni bolaga haddan ortiq mehr qo'yish va bolani qo'ldan kelgan ishlariga quvvat qo'llab quvvatlash bermaslik jarayoni bo'lishi mumkin yoki bolani ko'chaga qo'ldan kelmaydigan holatlari bo'lsa ham shuni qila olasan deb ko'chaga it, ko'ksidan itarib yuborish erta ishlash erta ə, non sotish erta choy sotish hali o'n un, o'n ikki yosh bo'lsa ham biron yumushlarni qilib <coughs> biron yumushlarni qilib o'zini o'zi eplashga majburlash holatlari bu gipoproteksiya deyiladi bola nima bo'lganda ham yigirma bir yoshida endi ota onadan ajrab chiqib bir salohiyatga ega bo'lgan kattaroq insonga aylangisi keladi ammo unda imkon yo'q hali u student hali unga pul kerak o'z istak va xohishlarini inobatga oluvchi ota onadan oiladan uni muhtojligi bor ammo qo'ldan kelguncha mustaqil bo'lishga harakat qiladi mana shu jarayonni to'g'ri olb borgan ota ona bolani o'z hayoti o'z fikri o'z qiziqishi o'z istak xohishidan kelib chiqib kasbi bo'lishiga to'g'ri yo'naltira oladi farzandingizni qanaqa qilib separatsiya qilish kerak qanaqa qilib katta hayotga yo'llanma berib qo'yib yuborish kerak qanaqa qilib sani qo'lingdan keladi deb farzandga aytish kerak farzand qo'lidan nima kelishini har hafta har kuni aniqlaysiz va unga mana shu ishni qilib kela olasan deb yo'llanma qo'llanma berasiz avval birgalikda bajarish keyin nazorat ostida bajarish keyin esa o'zi bajarishini ta'minlash birga do'konga borasiz birga yo'ldan o'tasiz xavfsiz yo'llarni o'rgatasiz ikkinchi marta o'sha o'zi qaror chiqarib o'zi bajaradi yo'l tanlaydi hozir nima qilishni o'zi sizga aytadi va bundan keyin endi o'zi do'konga borib kiyim yoki kitob yoki yegulik olib kelishni boshlaydi pulni asrashni pulni xarajat qilishni sizga hisobot e, berishni to'g'ri noto'g'ri qil qilganligi haqida birga fikrlashni o'rganadi mana shu to'g'ri yo'nalish hisoblanadi agar farzandingiz qo'ldan keladigan ishni ham e, qilishiga ruxsat bermasangiz u rivojlanishdan ortda qoladi va sizga yuklama bo'lib ota onam qilib beradi manga ruxsat yo'q hali kichkinaman deyishni boshlaydi yoki siz e, bilmadim o'zing bilasan qilsang qilaver desangiz u qanday qilishni bilmagan holda ko'p xatoliklar bilan xavfli vaziyatga tushib o'sha ishni qilishni boshlaydi bu haqida kitob bormi albatta zebis ahmedova katta insonlarga kitob yozish barobarida mana shu kichkina bolalarimizni separatsiya qilish uchun juda ko'p kitoblar yozdim bundan biri kichkina bolalardagi katta qo'rquvlar ajrimdagi bolalar ota ona ajrashib ketganda yoki uzoq o'lkalarda yashab otasi yoki onasi uzoqlashganda unda qanaqa holatlar bo'ladi bolani vaqtdan unumli foydalanishi uchun vaqtida kitob o'qishi dars qilishi uchun nimalar qilish kerak bolaga ertak aytib berish bolani bir yumshoq qo'ldan hech narsa kelmaydigan qilib qo'yadimi yo'q bolaga vaqtida ertak ham aytib berish kerak farzandni tarbiyalayotganda murakkab holatlarda nima nümala qilish kerak albatta farzandingizni tarbiyalayotgandagi murakkab holatlarda nima qilishni mana shu kitob orqali o'rgansangiz bo'ladi va tarbiyasiz tarbiya noto'g'ri tarbiya qilishdan o'zizni erta kunda to'xtata olish uchun ham bilimlar berilgan o'smirlarimiz uchun seriya kitoblar tayyorladim bu kitoblardan biri nashrdan chiqqan bu kitobni oti o'zingga ishon degan kitobi deyiladi hurmatli ota ona bolangizni separatsiya jarayonini to'g'ri ta'minlash uchun separator jihozidan emas separatsiya bilimlarida separatsiya qoidalari va xavfli jihatlarini o'rganish bilimlaridan foydalaning kerak bo'lsa biz sizga yordam beramiz bola tarbiyasida o'smir tarbiyasida va endi katta hayotga qadam qo'yayotgan yigit va qizlarimiz uchun ham bizni qo'llab quvvatlovchi konsultatsiyalarimiz o'quv kurslarimiz va darslarimiz bor bizga murojaat qiling